Oyiga 4000 dollar foyda keltirib turadigan joyimiz sotuvga chiqdi. Ham duo olasiz, ham 4000 dollar foyda olasiz. Nimaga deysizmi? Bolalar ilm oladigan dargoh bu yoq. Har kuni ota onalar duo qilib ketishadi. Duo bor joyda baraka ham bo'ladi. Joylashgan joylarini ham ko'ring. Mana shu yerda Chorsu bozori joylashgan. Nest One ham ko'rinib turibdi. Chorsu bozoridan 100 metr bu yoqqa o'tganingizda, bu tomon esa Beruniyga ketish yo'li. Bu yoqda Korzinka, Versal ham joylashgan. Mana hamma biznes bu yoqda ishlab turibdi. Siz ham olsangiz, bu yoqni ishlaydi albatta. Mana shu yerda joylashgan joyimizni ko'rsatamiz. Bu yoqda ota onalar kutadigan joyi, bu yoqda reception, bu yoqda darslar bo'lyapti. Mana hamma xonalar ishlayapti. Umumiy 350 kvadrat joy, to'qqizta xona, ikkita санузел, bitta кладовка joylashgan, avtomaktab ham bor. Bu joyimizni egalarini raqamini qo'yib qo'yamiz. Narxi 250 000 dollar deyilyapti, savdolashiladigan joyi bor. Obuna bo'lish esdan chiqmasin, telefoningizni kutamiz. Bosib oladigan joyi.